Assalomu alaykum chorva ishqibozlari. Akalar, bugun chisla 24-yanvar 2026-yilda mana shu videoni olyapmiz. Mana akalar, bugun shanba kuni video olyapmiz. Sizlar uchun mana shu ena bola sigirimiz sotiladi. Mana toza shved akalar. Bishkekdan oldin kelgan, mana boqilgan akalar, tug'di. Mana akalar. Shu molimiz sotiladi. Mana. Mana molimiz akalar, 8 kurak, bo'yi 130 sm. Mana. Bolasini qarang. Mana. Bir hafta bo'ldi. Mana molimiz akalar. So'zkalar hammasi butun. Mana ishlaydi akalar, mana. Mana. Akalar, hozir holatda molimiz 10 litr sut beryapti. Mana ertalab 5 litr, kechqurun 5 litr akalar, 10 litr sut beryapti. Bolasidan tashqari. 10 litr sut sog'ilyapti. Mana sotuvga chiqyapti akalar, mana. Narxi qiziqqan akaxonlar uchun narxi arzon. Любой joyga solishtirib bo'lishingiz mumkin. Narx navosini. Akalar, narx navosi xo'p, akalar, 38 million kelishamiz. Mana 38 million kelishamiz akalar. Manzilimiz Namangan shahar, Samarqand sovxoz degan joyda.